kungacha o'zicha aqlli va qonunlarni o'zicha muhokama qiladigan aqlli gaylarni ko'p ko'rdik. Ana shunday holatlardan biri bu ichki ishlar vazirining 232 sonli buyrug'ini o'zicha talqin qilish holatidir. Ya'ni haydovchini nega jeletsiz xizmat qilyapsiz degan savoliga yorug' joyda turibman deb, yorug' joyda tursam menga jilet shart emas degandek gapiradigan gaylardir. Demak, assalomu alaykum. Siz Bahodir Brat kanalidasiz va yana men Bahodir. Bugungi videorolikimizda vazir o'ylamagan narsani o'ylab topadigan Surxondaryoning savodsiz gaylar haqida gaplashamiz. Demak, boshladik. O'zlari qonun qoidalarga amal qilmaydigan, lekin amal qilishni fuqarolardan talab qiluvchi qonun himoyachilari yoxud bizlarga yarashaveradi, boshqalarga sholpinlab qoladi. Buncha bermaydim yo sizlarga, komandir. Yorug' joyda red qilamiz. Yorug' joyga, yorug' joy u taraf. 50 metr bor yorug' joyga, aka. Bu taraf, siz bu tarafdansiz-ku. Farqi yo'q, yorug' bo'lsa ham kiyishingiz kerak. Bu Surxondaryoning gaylari ichki ishlar vazirining 232 sonli buyrug'ini o'qib chiqqanmikan? O'zi xabari bormikan shu buyruqdan? Yoki faqat biz blogerlar chiqargan videolardan eshitib qolganmikan bu buyruqni borligini? Hurmatli haydovchi, men qaysi bandga yozilgan? Qaysi bandga yozilgan siz? Kechqurun nur qaytaruvchisiz, jiletsiz xizmat o'tashga qaysi bandga shunday deb yozilgan? Menga jilet endi beriladi deb aytayotgan bu gay kimlarningdir mas'uliyatsizlikda ayblayotganidan xabari bormi o'zi? Axir bu gapi bilan bunga jilet berilishi kerak bo'lgan odam va buni qonunga bo'ysunib ishlashini nazorat qiluvchi odamni ochiqdan-ochiq jarga itarib yuborish emasmi bu? Qani sizdi? Yo, nur qaytaruvchi jiletingiz qani, komandir? Nur qaytaruvchi jiletim endi. Qanday endi beriladi? Endi beriladi. Qanday endi beriladi? Yo'q, beraman. Qanday endi beriladi? Siz savolimga javob bering. Nega bu vallomat gayida jilet yo'q? Buni kim nazorat qiladi? O'zi bu Surxondaryo gaylari jilet, ya'ni qorong'u paytda nur qaytaruvchi nimcha nima ekanligini bilarmikan? Yoki faqat haydovchilarni ezib protokol qilishni bilarmikan? Menga bir narsa qiziq. O'zi qonunga amal qilmayotgan gayi sizdan qonun talab qilyapti, nasini yemsin. Qaytgancha ular nima qilsa ham qonunga to'g'ri kelaveradi ya. Sizda nur qaytarish jilet yo'q, ha? Nur qaytarish jiletim yo'q. Nima uchun? Yo'q dedingiz-ham, berilmaydi. Hurmatli haydovchi, buni qarangki, bu gaylarimizga sal haqqingni talab qilib qo'ysang, tamom. Ular ko'payishib ketadi. Nima galigini bilmadim, u menimcha aqllilik qilayotgan haydovchini duxini olish bo'lsa kerak maqsad. Agar shunday bo'lmasa, buncha odam nega kerak? Axir Surxondaryoda malakali imtihonlardan o'tgan bir gayi nahot bir oddiy shofir bilan gaplasha olmaydi. Nima, ularda albatta ko'payishi bir kishiga bas kelish kerakmi? Assalomu alaykum. Yaxshi rahmat, charchayasan? Siz meni to'xtatmadingizmi, komandir? Xo'p, siz meni to'xtatmadingizmi? Iltimos, suhbatimizga aralashmang. Biz sherik olib kelmayapsiz-ku. Suhbatimga aralashmang. Biz sherik olib kelmayapsiz-ku bu kishi uchun. Sostavga endi biz uchun ma'lum va mashhur bo'lgan matbuot guruhidan katta kamerasini ko'targanicha muhtaram Abror Choriyev qo'shiladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi, rahmat. Nima xizmat, aka? Nima xizmat? Kimsiz? Kimsiz? Men uni ko'rganimda u juda aqlli, internetga chiqib olib, aqllini yoqib olib, o'zicha bir nimalar deyotadi. Bu janob Choriyevga vahima bilan qimmat fotoapparatni ko'tarib kelganini ko'rib, ana endi syomka bo'lyapti. Tez hammay qonuniy ishla deb aytsa kerak deb tursam, bunisi ham qo'shilib haydovchining o'rtasiga tiqilib, atakaga kirishib ketdi, nasini yemsin. Bo'ldi, nima kelyapsiz? Nima uchun? Qalaq qilyapsiz muloqotga? Gapiryapsiz, meni chaqirtyapsiz bu yoq bilan muloqot qilishimga. Orqaroq turing bo'lmasa. Menga meni chaqirtyapsiz. Ha, aytgancha, janob Choriyevda ham nur qaytaruvchi jileti yo'q. Nima, ularga shart emasmi jilet? Ha, aytgancha matbuotchi. Matbuotchiga xavfsizlik shart emas menimcha. Biror bir mashina urib ketsa ham ajal uni bir chetlab o'tsa kerak. U matbuotchi deb bir vallomat ekan deb, hattoki kelayotgan mashina ham chetlab o'tarmikan balki, urib ketmayin deb.
2018 yıl 8 avgustdagi 232 sonli ichki ishlar vazirining buyrug'i talablari belgilangan tartiblari qayerda qoldi? Axir buyruqning 26 bandida yetarlicha ko'rish imkoniyati yo'q. Kunning qorong'u vaqtida va tunda yo'l harakat xavfsizligi bo'linmalari xodimlari xizmatini tungi nur qaytaruvchi nimchani kiygan holda olib boradi deb aniq ko'rsatilgan bo'lsa, nega buyruq qog'ozda qolib ketaverishi kerak? Axir tungi xizmatda edingiz-ku. Oddiy ko'chadagi gay xodimi u yoqda tursin. Fuqarolarga qonun va qoidalarni yetkazishi, targ'ibot olib borishga mas'ul bo'lgan hurmatli bloger xodimimiz Katta leytenant Choriyev janob oliylari o'zlari bu buyruqqa bo'ysunmasligini qanday tushunish kerak? Nima? Ular o'zlarini vazirlik buyrug'idan ham, hukumatimiz tomonidan qabul qilingan qonunlardan ham yuqorida deb biladilarmikan? O'ta muhim xodim deb o'ylarmikanlar o'zlarini? Nima emish? Sizga nimaga guvohnomani ko'rsatishim kerak emish? Barakalloh deymiz janob Choriyev, barakalloh. Tanishtiring o'zingizni komandir, guvohnomangiz ko'rsatib ko'ring. Guvohnomangiz ko'rsak bo'lam. Guvohnomani ko'rsatishim kerak sizga. Ya? Qanday ko'rsatmaysin? Ko'rsatmaysin. Yo'q. Nima uchun ko'rsatishim kerak sizga? Guvohnomani. Ko'rsatmaysizmi? Nima uchun ko'rsatishim kerak? Shuni aytasiz? Men tanishishim kerakmi siz bilan? Yo'q. Nima uchun? Nimaga kelyapsizmi masalan? O'rtoq Choriyev, siz o'zingiz kamerani ko'tarib kelib fuqaroga murojaat qildingiz-ku? Yoki siz ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning 8-moddasiga binoan ichki ishlar organlari xodimi fuqaroga murojaat etganida o'z lavozimini, unvonini, familiyasini, ismini, otasini ismini aytishi, fuqaroning talabiga ko'ra xizmat guvohnomasini ko'rsatishi, shundan so'ng murojaat qilishining sababi va maqsadini ma'lum qilish kerakligini bilmasmidingiz? Yoki siz janob oliylari uchun alohida boshqa qonun chiqarishdimi hukumatimiz? Balki biz ko'p narsalarni bilmay qolgandirmiz. Master class o'tkazib, yangi qo'shtirnoq ichidagi siz va sizga o'xshagan olijanob xodimlar uchun maxsus chiqarilgan qonunlar bilan bizni ham tanishtirib chiqarsiz. Balkim yangi qonun qoidalar bo'yicha yoritilgan joylarda xizmat o'tayotgan katta leytenant Choriyev va sheriklari nimcha kiyishga majbur emas degan tartib o'rnatilgandir. Bilib bo'ladimi? Surxondaryo gaylariga alohida yangi qonun chiqqan bo'lsa ko'rmay qolgandirmiz deymanda. Bu gaplardan keyin ish qilib, hurmatli Choriyev, o'zingizni biror nima qilib qo'y siz degan umiddaman. Xo'p, mayli bu Surxondaryoning aqlli gaylariga nima ham deymiz? Ular o'zi o'ylab topgan qonunidan boshqa qonun yo'q bo'lsa kerak. Voqeaning kulminatsion nuqtasi endi boshlanadi. O'sha Neandertal davridan qolib ketgan eskilik sarqitlaridan bo'lgan liboy vaqti tortishgan haydovchiga og'irlashtiruvchi holatni yasab tashlaydigan bagajni otish amaliyoti endi ishga tushadi. Surxon gaylaridan eskilik sarqitiga master class. Agar ruxsatingiz bilan orqa bagajni to'xtatasiz. Siz hujjatni to'xtatyapsiz, bagajni o'tyapsiz. Siz nima deb to'xtatdingiz? Xolis bilan tekshirsam mayli. Nima deb to'xtatdingiz? Ruxsat berasizmi? Yo, nima deb to'xtatdingiz meni? Hujjatlaringiz tekshirilib to'xtatdi. Tekshirdim. Nimaga yana bagajga o'tyapsiz? Hujjatlaringiz tekshirdim. Mumkinmi shu? Tadbir amalga oshirilyapti, aytdimmi sizga? Nima boshiga aytmadingiz? Boshiga aytmadingiz-da. Tadbir bo'yicha. Yo'q, boshiga aytmadingiz. Hozir mana siyom ketyapti, boshiga aytganingiz yo'q akajon. Kuni kecha kimdir menga internetga chiqib olib master class o'taman deyotgandi. Menga master class o'tkincha oldin o'zingiz o'rganib oling. Buyruqni bajarmaydigan, unga amal qilmaydigan qo'taskallarga o'xshaganlarni master klassi menga nima kerak? Master klassingiz o'zingizga siylov. O'zi Surxondaryo gaylari uchun yaxshiyam shu tadbir degan narsa bor. Yaxshiyam shu reyd bor. Qonunlarga to'g'rilab olishadi shuni hisobidan. Xullas, voqea joyida bo'lgan aqlli matbuotchimiz muhtaram janob Choriyevdan shuni so'raymizki, xo'sh, siz atvet berishga ustasiz-u, lekin atvetlaringizda gaylarni aybiga ko'z yumasiz negadir. Siz mana shu ko'zingiz bilan ko'rgan holatni narxi juda ham qimmat bo'lgan fotoapparatda videoga olgansiz. Bunga nima deysiz? Munosabat bera olasizmi, hurmatli Abror Choriyev? Xodimlarni jeletsiz. To'xtang. Sizlar bitta harfni xatoligiga ham maydalashib yopishasizlar, bilaman. O'sha nur qaytaruvchi jilet nima deyiladi? Nimcha. O'sha nur qaytaruvchi nimcha deyman, tinchgina. Mana shu narsasiz ishlashga, ya'ni muhtaram Choriyev aynan o'zingiz nimchasiz ishlashingizga qanday munosabat berasiz? Siz reydda qatnashyapsiz. Siz matbuot guruhi xodimisiz, inspektorsiz. Reydda nimchasiz ishlashingizga nima deya olasiz? Iltimos, yorug' joyini bahona qilishdan avval 1232 sonli buyruqni o'qib olishingizni maslahat beraman. Yaxshilab aqlni chaqrab olgan bo'lasiz. Agar shu buyruqdan xabaringiz bo'lmasa, O'zbekistondagi xohlagan avtoblogerdan meni nomimni aytib iltimos qilsangiz, sizga buyruqni tashab beradi. Kerak bo'lsa, shu buyruqni mazmun mohiyatini ham sizga tushuntirib beradi, hurmatli Abror Choriyev. Shu yerga kelganda mavzuga aloqasi bo'lmagan bir narsa aytgim keldi. Assalomu alaykum degan so'z arabcha so'zdan olingan bo'lib, sizga sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilayman degani bo'ladi. Aytishlaricha qaysidir bir
hiç kim görmeydigan, it tanımaydigan Telegram kanalının komentariyası da Assalamu alaykum makamını uzunu Telegram'a nomlab olgan bir kot askerle bloggerlarga ölüm tilab yurgan ekan. Endi bu assalomu alaykum maqomini o'ziga kasb qilib olgan bu odam blogerga o'lim tiladimi yoki uzoq umr tiladimi buni bila olmadik. Videoni boshlashdan oldin Gayni ham, matbuotchi janob Choriyevni ham kamchiliklariga maydalashib gapirib o'tirganim yo'q. Asosiy narsalarni gapirib o'tdim xolos. Videoda Gay xodimini hujjat tekshirish uchun to'xtatganida ayb topolmay bagajga yopishishining maqsadi protokol ekanini gapirganim yo'q hali. Bagaj tekshirish uchun yo'lni nargi tarafidagi fuqaroni guvoh sifatida yoniga chaqirishini va belgilanmagan joydan kesib o'tishga majbur qilishini ham gapirmadim, maydalashmadim. Guvoh sifatida haydovchi balisaga shoshilayotganini aytgan bo'lsa ham majburan guvohlikka berishga harakat qilishini ham gapirib o'tganim yo'q hali. Muhtaram janob Choriyevni esa yo'lni qatnov qismida kamera ko'tarib yurishi yoki xodimni noqonuniy xizmatini ko'rib turib unga mana shunday xizmat o'tashiga sharoit yaratib berganlarini ham hattoki gapirganim yo'q. Mayda gap harflardan ham ayb topib gapirib o'tirganim yo'q. Bu xodim bitta harfda xato qilib qo'ydi deb maydalashmadim. Men maydalashadigan odam ham emasman. Ya xolis vazifasini bajarib yursalaringiz bo'ladi. Shoshilib ketdi, benzin shoshilib ketdi. Siz va sizning yoningizdagi safdoshlaringizga shuni eslatmoqchiman. Diqqat bilan eshiting. Nazarimda unutgan ko'rinasiz. Aslida sizga bu yangilik ham bo'lishi mumkin. Ichki ishlar organlarining asosiy vazifalari, fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini, fuqarolarning mulkini, qonun ustuvorligini, shaxs, jamiyat va davlatning xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Aks holda qorong'u vaqtda fuqarolarning hayotini xavf ostiga qo'yib, belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tishiga, bemorni olib ketayotgan haydovchini to'xtatib olib ushlab o'tirishlariga qanday yo'l qo'ydingiz. Erkinligini cheklab, xolis sifatida ishtirok etishi uchun majburan ushlab turishlarini qanday tushunish mumkin? Demak, videoni tomosha qilamiz. Voqea shu yilning 29 avgust kuni Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanida bo'lib o'tgan. Demak, boshladik. Assalomu alaykum. Ustam aka. Tanishtira olingiz sizni. Viloyat yo'llar xizmati boshqarmasi Nitsema Hasanov. Mana qayda o'tish hujjatlari sarim qiling. Nima uchun to'xtatdingiz? Nazorat tartibida. Guvohnomangizni ko'rsatib o'ring, komanda. Viloyat yo'llar boshqarmasi Nitsema Hasanov. Shoshmay turing. Yo'q, qo'lang. Lütfen Hasanov. Okuyan yok lan onları. Okuyanım yok. Hani okuyanım yok lan. Kameri kitiyat mi oku olayın. Hop mu? Lütfen Hasanov. Muradullo. Almar... Ne dedin? Almaratoğlu. Murad'dakken hangi tokta ettiniz? Muradullo'ken? Madlı Kaydoğuç'a tokta etken vaktimizi gayettim. Nazaret tertibi de kucetleri seçip koyduk. Ha? Hasanov. Nurqay Tarovich jiletingiz yo'q, komandir. Yo'q, berilmagan. Hurmatli haydovchi. Nabay. Yo'q. Yo'q, siz hurmatsiz Nurqay Tarovich jilet taqmagansiz, komandir. Qorong'i kecha soat 9:10 bo'ldi, komandir. Nimcha bermaydim yo sizlarga, komandir? Yorug' joyda red qilamiz. Yorug' joy, yorug' joy u taraf. 50 metr bor yorug' joyga, aka. Bu taraf, siz bu tarafdansiz-ku. Farqi yo'q, yorug' bo'lsa ham kiyishingiz kerak. Komandir, menga javob bering, siz meni to'xtatdingiz. Telefon bilan chalg'imang. Nur qaytarar durjiletingiz qani? Yo'q-ku, nur qaytarar durjiletingiz, komandir. Yo'q, bermaydim sizlarga. Beriladi bizga. Taqmagansiz-ku. Yo'lni o'ng tarafiga turib, chap tarafiga chiroq bor, o'ng tarafida yo'q-ku. Yo'q, bermaganmi? Bermaganda men hujjatim taqdim qilaman, komandir. Sizda nur qaytarar durjiletingiz yo'q-ku hozir. Taqishingiz kerakmi? Taqishim kerak. Nimaga taqmagansiz? Farqi yo'q, qaysi holatga bo'lsa ham. Zinachok raqamingiz nechchi? Zinachok raqamim 0016.
0016 ha? Albatta. Nimaga berilmaydimi? Beriladi. Nimaga taqmagansiz? Endi. Qanday endi? Endi beriladimi? Xizmatdasiz. Xizmatga qaraydi. Yo, endi beriladimi? Endi beriladimi sizga? Endi beriladimi deyman? Hujjatlari taqdim qilasizmi? Taqdim qilaman. Savolimga javob beravering. Qaysi savolingizga? Nur qaytaruvchiliksiz yo'q komandir. Endi beriladi. Qanday endi beriladi? Shunda endi. Sizga endi beriladimi? Soat 10 bo'ldi. Endi beriladimi? Nima uchun to'z berilmaydimi? Yorug' joyda tadbirni amalga oshiryapmiz. Qorong'i 10 bo'ldi komandir. Xo'p. Siz qorong'i joyda turibsiz. Qorong'i qani nur qani chiroq? Mana chap tarafda chiroq bor. Siz o'ng tarafda turibsiz-ku. Mashinada. Men bilan gaplashyapsiz, so'y komandir. Chalg'imang iltimos. Xo'p. Men bilan gaplashyapsiz-ku. Xo'p. Meni to'xtatmang bo'lmasa. To'xtatyapsiz, men bilan suhbat qiling. Mana siz bilan suhbat qilyapman. Ya kimga javob berasiz-da? Bir telefonga gaplashasiz, telefonga qaraysiz. Gaplashmadim hali, hurmat. Telefonga qarayapsizmi? Telefonga gaplashmadim. Nur qaytarish jiletingiz yo'qmi? Gaplashyapsizmi? Nur qaytarish jiletingiz yo'qmi sizda hozir? Gaplashmang, telefon kelyapti, qarab chalg'ayapsiz. Siz hozir telefonga gaplashyapsiz-da? Chalg'ayapsiz. Ya shunaqa dedingizmi? Qani sizdi? Yo, shunaqa deydi. Yo, nur qaytaruvchi jiletingiz qani, komandir? Nur qaytaruvchi jiletim endi. Qanday endi beriladimi? Endi beriladi. Qanday endi beriladi? Hurmatli haydovchi hujjatlari. Yo, beraman. Qanday endi beriladi? Siz savolimga javob bering. Qanday endi beriladi? Shunday endi beriladi. Qanday endi beriladi, komandir? Kiyimsiz, siz xizmat etish mumkin emas-ku. Hurmatli haydovchi, men qaysi bandga yozilgan? Yo, qaysi bandga yozilgan siz? Kechqurun nur qaytaruvchisiz, jiletsiz xizmat o'tashga qaysi bandga shunday deb yozilgan? Hurmatli haydovchi, men jilet kiymaganim uchun o'zimga javob beraman. Hurmat. Ism familiyasi kim edi? Ism familiyam Murodilla Hasanov Allamurod o'g'li. Viloyat yo'l harakati boshqarmasidan. Hurmatli haydovchi, hujjatlar ta'rim qiling. Bodi kamerangiz ishlayapti? Bodi kameram ishlab turibdi. Ustini bitayapsa, yotingchi, gapirish kerak-da. Mana. Gapirmayapti-ku. Ishlayotganini ko'rib turibsizmi? Yo, gapirish kerak deyapti. Agar ishlamasa, yo'l harakati g'azli boshqarmasi bir bo'limi bor. Murojaat qilsangiz, aynan mana shu vaqtda bo'lgan sumkasini ko'rsatib beradi sizga. Sizda nur qaytarish jileti yo'q, ha? Nur qaytarish jiletim yo'q. Nima uchun? Yo'q dedingiz-a, berilmaydi-a. Hurmatli haydovchi, hujjatlaringizni taqdim qiling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Charchaysizmi? Yo'q, yo'q, boshqarmadim, lekin yerga yaxshimisiz? Siz meni to'xtatmadingizmi, komandir? Xo'p, siz meni to'xtatmadingizmi? Iltimos, suhbatimizga aralashmang. Biz sherik olib kelmayapsiz-ku. Suhbatimga aralashmang. Biz sherik olib kelmayapsiz-ku bu kishi uchun. Hurmatli yo'lovchi. Ha. Jilet so'rayapti. Jilet so'rayapti. Yo'q yo'q. Hurmatli yo'lovchi. Qanday yo'rug' aka? Mumkinmi sizda? Bu taraf yo'rug' emas. Albatta. Bu kishi bu kishiga mumkinmi? Siz kimsiz? Bu kishiga mumkinmi? Siz kimsiz? O'zingizni tanishtiring. Yo'q, bu kishiga mumkinmi? Siz kimsiz? O'zingizni tanishtiring. Bu kishi kim? Men o'zim tanish, o'zini tanishtirdi. Tanishtirgani xizmat guvohnomasini ko'rsatdi. Qanday ko'rsatdi? Yo'lovchi men. Yo'lovchimisiz? Siz tanishtiring. Shaxsiy tasdiqlovchi hujjat bormi? Bor. Mumkinmi? Nimaga mumkinmi? Sizga mumkin emas-ku shaxsiy odamni shaxsiy hujjatini tekshirish mumkin emas-ku siz? Ko'rsangiz. Siz mashinani ko'ring. Siz meni to'xtatmaysiz. Texnikani ko'ring. Ko'rishmaysiz. Amakim bo'ladi. Amakim bo'ladi. Amakim nimaga aralashmayman? U kishi nima aralashadi? Nima aralashadi? Meni to'xtatgan kim u? Hurmatli yo'lovchi. U kim u? Hurmatli yo'lovchi, haydovchi bilan bo'layotgan muloqot. Xo'p, u kishi nima? Men xalaqit bermayapman. U to'xtatgan yo'q kim meni? Hay, u aralashgandan keyin men aralashyapman. Siz oldindan beri aralashyapsiz. Yo'q, yo'q, men biron aralashganim yo'q. Nima hujjat beray sizga? Haydovchilik guvohnomasini. Ha? Avtotransport vositasini qayd etish guvohnomasini. Xo'p. Sug'urta polisini. Ha? Ishonchnoma bo'ladigan bo'lsa, ishonchnomani. Dezinfeksiya qo'ling qo'lingizda. Qani dezinfeksiyangiz? Karantin bo'ladigan bo'lsa, nima maska taqib? Mana maska. Men siz bilan muloqot bo'layotgan paytida maska taqaman. Mashinada o'zim shaxsiy mashinamda turib maska taqishimga majbur emasman. Qo'lingiz dezinfeksiya qo'ling, komandir. Hozir karantin, karantin kuchaydi, komandir. Karantin kuchaygan bo'lsa nimaga maska taqmadingiz men bilan suhbat qilyapman? Komandir, men shaxsiy mashinada kelyapman. Xo'p, yo'q. Majbur emasman. Majbur emasman. Mashinada? Mayli, sizni eshitdim. Mashinada o'tirgan vaqtingizda, harakatlanib kelayotgan vaqtingizda nima uchun taqmadingiz? Men shoshmay turing, gapni eshiting. Nima uchun taqmadingiz? To'xtatgan vaqtim
pretensiya bildirmadim, to'g'rimi? Muloqot payti taxtimi? Men muloqot bo'lib. Turing, gaplashib olaylik. Gapiring, gapiring, eshitaman. Shunaqami? Pretensiya bildirmadim. Men gaplashib boshlaganimizdan keyin taqaman. Ma'lum vaqtdan keyin taqib oldim. To'xtagandan keyin taqdim. Muloqotimiz bodi kameraga qaytilyapti. Ogohlantirib o'taman. Ogohlantirib o'tiring, bemalol. Qo'lingiz dezinfeksiya qilib oling, komandir. Qayer ketyapsiz? Yo'qmi o'zingizda? O'zingizda yo'qmi? O'zingizda yo'qmi? Yoningizda bo'lish kerak. Yo, yoningizda bo'lish kerak. Karantin kuchaydi. Yonida bo'lish kerak deb. Yo'qmi yoningizda? Yonimda yo'q. Bo'ldi, boring bo'lmas. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi, rahmat. Yaxshi, bo'shit, dara. Nima xizmat, aka? Nima xizmat? Kimsiz? Kimsiz? Boshqarmada katretdan choriyapman dedim-ku. Tanishtiring o'zingizni, komandir. Guvohnomangizni ko'rsating. Boshqarmada katretdan choriyapman dedim sizga. Guvohnomangizni ko'rsak bo'lam? Guvohnomangizni ko'rsatishim kerak sizga. Ya? Qanday ko'rsatmaysizmi? Ko'rsatmaysizmi? Yo'q. Nima uchun ko'rsatishim kerak sizga? Guvohnomamni. Ko'rsatmaysizmi? Nima uchun ko'rsatishim kerak? Shuni aytingiz. Men tanishishim kerakmi siz bilan? Yo'q. Nima uchun? Ko'rsatishim kerak. Nima kelyapsiz bo'lmasa? Qachon men sizga ko'rsataman guvohnomamni? Nima kelyapsiz bo'lmasa? Nima kelyapsiz? Ko'ramasmi? Yo'q, meni siz to'xtatganingiz yo'q-ku. Siz to'xtatdingizmi? Bildim, nima kelyapsiz? Nima uchun? Qalaq qilyapsiz muloqotga? Gapiryapsiz, meni chaqirtyapsiz bu yoq bilan muloqot qilishimga. Orqaroq turing bo'lmasa. Menga meni chaqirtyapsiz. Tanishtiring o'zingizni. Guvohnomangizni ko'rsating. Guvohnomangizni. Dezinfeksiya qildingizmi, aka? Ko'rganimiz yo'q. Ko'rganimiz yo'q, olib keling. Olib keling, oldinga dezinfeksiya qiling, beraman, aka. Hujjatlar hammasi joyida. Hurmatli qadriyatli, hujjatlaringizni taqdim qiling. Aka, qo'lingiz dezinfeksiya qilib oling. Iltimosda. Karantin qoidalar hozir ketyapti, karantin kuchaydi. Rivoya qildim, aka, men majbur emasman mashinaga kelayotgan vaqt maskada kelishga. Muloqot vaqtimiz taqdim. Ma'lum vaqt emas, body kamerangiz ishlayaptimi? Body kameram ishlayapti. Bildi, olyaptiki body kameringiz. Yolg'on gapirmang, aka. Yolg'on gapir. Bildi, nimaga yolg'on gapiryapsiz hozir? Hozir maska taqmayki, taqmay keldim. Siz bilan muloqotga taqamanmi? Muloqot ma'lum vaqtdan keyin taqib olasiz. Xo'p. Shunaqami? Xo'p, shunaqa, ha. Nima uchun ma'lum vaqtdan qanday to'xtatganingizdan keyin taqiyapman-ku? To'xtatganimdan keyinmi? To'xtaganingizdan keyin ma'lum vaqtdan keyin taqib oldim. Qanday ma'lum vaqt? Bo'ldi, qo'lingiz dezinfeksiya qilib oling. Bo'ldi. Qo'lim dezinfeksiya qilib keldim. Qani ko'rganim yo'q men. Ko'rishim kerak men. Ko'rmasimdan turib qanday sizga ishonaman, komandir? Hurmatli haydovchi. Yo'q, qanday ishonaman sizga men? Qanday ishonaman? Qo'lingiz dezinfeksiya qilib oling, boring. Dezinfeksiya qilib keldim. Men ko'rganim yo'q, oldimga olib keling. Men ham qo'lim dezinfeksiya qilib olaman shunmi? O'zingiz ham qo'lingizni yuvsa qolasiz. Salomatligimiz o'zimizning xavfsizligimiz uchun-ku, komandir. Shunaqami? Ha. Shuncha qo'lingizni yuvsa qolaring, komandir. Hurmatli qadriyatli, hujjatlar ta'rim qilasizmi? Qo'lingizni yuvsa qilmaysiz, ha? Qo'lim dezinfeksiya qilib keldim deyapman sizga. Olib kelganingiz yo'q, ko'rganim yo'q aka men. Qo'l dezinfeksiya haydovchining oldiga kelib qilsin degan joyi yo'q-ku. Ha, ko'rishimiz kerakmi? Biz ko'rishimiz kerak, komandir. Ko'rmasimdan turib qanday ishonaman? Qanday sizga ishonaman men? Qanday sizga ishonaman? Hozir qo'l qilib keldim deyapsiz. Qanday ishonaman? Qanday ishonaman sizga men? Yana beray. Masofani saqlang. Avtotransport vositasini qaytarish yo'qmasin. Tehpas. Pasportda tiyami? Abdizov Kamoliddin. Yana so'rdim. Hamistir.
bu sefer mi etti? Sigorta polisini tamam mı? Ben öyle etti. Bana kurtarma ya telefon numaramı ya. Biz kim geyiş ona ya? 975'in kararı da yazılgan. Murojaatingiz bo'lsa, agar unaqa xodimimiz yo'q dedi komandir. O'zi eshitdingiz. Eshitdingizmi? Uning keyingi gapini? Eshitdim, adashdim dedi. Qanday adashadi u kishi? Akajon, ismingiz nima? Bo'ldi. Hurmatli haydovchi, respublikamizda mustaqilligimizning 30 yillik munosabati bilan amalga oshirilayotgan tadbir antiterror tadbiri bo'yicha tadbir amalga oshirilyapti. Agar ruxsatingiz bilan orqa bagaj bir ko'rsatsangiz. Xolis odamni toping. İkta xolis odam chaqiring. Hujjat dedingiz. Siz hujjatni to'xtatyapsiz, bagajga o'tyapsiz. 975-qarorda yozilgan. Bitta asos bilan to'xtatilgan haydovchi boshqa asosga o'tishi mumkin emas. Shunaqami haydovchi? Komandir. Siz hozir bagajda yapsiz, ikta xolis odam to'xtating bo'ldi. U xolis emas aka lekin. Eshada turgan kishi xolis emas. Yo, kuzatib turibdi emas. Men yaxshi bilaman aka. Men ham yaxshi bilaman. Men ham yaxshi bilan tushundim. Yo, siz bilan bo'layotgan muloqotimizni eshitmasdan. Shoshmang, shoshmang, shoshmang. Mana qayerda turibdi u kishi? Qayerda turibdi? Narigi tomonida. Xo'p. Xo'p. Yonimizdamas. Xolis odam olib keling aka. Xolis. Xolis emasmi? Xolis emas u. Yo'q, u xolis emas. U xolis emas. Kim xolis bo'la olmaydi? Kim xolis? Kim xolis deb atala bilasizmi? Bilaman. Ko'chaga o'tib ketayotgan mana begona kishi xolis odam bo'ladi. Shunaqami komandir? U kishi hozir 20 minutdan beri shu yerda turibdi-ku. Komandir. Komandir, men bilan muloqot qilyapsiz. Iltimos, meni ana qilib oling. Boshqaga chalg'iyapsiz siz. Eshitaman. Hozir Lacetti to'xtatyapsiz, to'xtamay o'tib ketyapti. Iltimos, men bilan. Meni gapimni eshiting, iltimos. Gapiring. Meni to'xtatdingizmi? To'xtatdim. Iltimos, men bilan muloqot qiling. Boshqa joyga chalmang, iltimos. Xolis bilan. Siz nima deb to'xtatdingiz? Xolis bilan tekshirsam mayli. Nima deb to'xtatdingiz? Ruxsat berasizmi? Yo, nima deb to'xtatdingiz meni? Hujjatlaringiz tekshirilib, to'xtatdim. Tekshirdingizmi? Nimaga yana bagajga o'tyapsiz? Hujjatlaringizni tekshirdim. Mumkinmi shu? Tadbir amalga oshirilyapti, aytdimmi sizga? Nima boshiga aytmadingiz? Boshiga aytmadingiz-da. Tadbir bo'yicha. Yo, yo, boshiga aytmadingiz. Hozir mana siyom ketyapti. Boshiga aytganingiz yo'q akajon. Nima qiynayapsiz xalqni? Siz menga nima deb hujjat olyapsiz-da, nima deb nima qilyapsiz? Siz tadbir bilan tanishtirdim sizni, to'g'rimi? Tanishtirganingiz yo'q men aka. Boyna o'z aytyapti. O'z aytyapti. Hujjat dedingiz. Dokument preverka deb to'xtatyapsiz meni. Bagajda o'shtayapsiz. Qanday nima qanday bagajda o'shaman? Nima uchun? Dalolatnoma tuzasiz, ikkita xolis odam olib kelasiz, bagajda o'shaman. 975-chi qarordan chiqmagan holda dalolatnoma tuzasiz komandir, ikkita xolis odam olib kelasiz, bagajda o'shaman bemalol. Lekin ular bilmaydi. 20 minutdan beri chunki yo'lda betida turibdi komandir. Men yaxshi bilaman qonun qoidani, xudoga shukr. Iltimos shunmalarni aloq qiling. Hurmat qilib cho'lasizmi? Nima uchun? Bagajni. Xolis odam toping, dalolatnoma tuzasiz, keyin ochaman. Mana shu akani chaqiring. Chaqiring shu akani. Aka bir qaraverasizmi? Ha aka. Bir minut kel qaraveri. Bir minut. Zartan ham bega shu. Thank you.
Aka siz kimsiz? Siz kimsiz? Qani fuqor, tanishtirasizmi o'zingizni? Nima keldingiz? Tushunmadim. Qanday o'zingiz hozir yo'q edingiz-ku? Ha, bularni odammisiz? Ha. Qanday turma yo'q edingiz-ku? Aka siz xolis odammi? Yaqinroq kelasizmi, uzr, iltimosda. Shu kishi bor edimi hozir siz kelishingizdan oldin? Yo'q. Xo'p, shu kelishingizdan oldin bor edimi? Siz xolis odamsiz, yolg'on gapirmang. Komandir beroq turasizmi? Unda yolg'on gapirmang aka, maylimi? Unda yolg'on gapirmang. Maylim, tepada xudo turib, unda yolg'on gapirmang, xo'pmi? Nima bo'lyapti? Nima kerak? Nima bor sizga? Qanday qarab turibsiz? Turmang, nariga boring. Chekaroq chiqasiz, moshin kelyapti aka. To'g'rimi? Nur qaytaruvchi jiletingiz yo'q. Nolik nima edi? Muammo kerakmi? Nima edingiz? Komandir. Ömrimdan ko'p bo'lib ketdi meni to'xtatganingizga. 20 minut bo'ldi. Hozir qachon tugaydi? Mana meni to'xtatgan komandir qayerga ketyapti? Men bu kishi meni tanishtirgani yo'q o'zi bilan, kep video bo'lyapti o'zingizdan. Meni tanishtirgani yo'q. Kim edingiz akasimiz? Tanishtirganingiz ham yo'q desmisizmi? Yo'q, go'xlamaysiz, ko'rsatganingiz yo'q, aka syomka ketyapti. Nima uchun keldingiz bo'lmasa? Qarabdi yaxshi bilar ekansiz. O'sha yerda yozib qo'yibdi. Qachon siz xodimga go'h xizmat guvohnomasini tanish huquqiga bo'lasiz? Sizga savol. Meni to'xtatgan vaqti. Ha, sizni kim to'xtatdi? U kishi to'xtatdi. Nimaga keldingiz bo'lmasa siz? Nimaga keldingiz? Nima kelishim kerak emas. Yo'q, u mumkin emas. Nimaga qo'shilyapsiz? Qoida buzyapti. Qaysi qonun hujjatini yozib qo'yibdi? Qaysi qonunda yozib qo'yibdi siz kelishga kelishgan? Haqqim bor meni. Qanday haqqingiz bor? Qanday haqqingiz bor? Qaysi qarorga yozilgan? Xizmatda ishlayman. Qaysi qarorga yozilgan? Sizga shim xalaqit bergani yo'qmi? Xalaqit beryapti. Sizni qaroqni bajaryapman. To'xtatdim, o'zingiz ko'rdingiz. Dalolatnoma tizing. Komandir, dalolatnoma tizing. Qanchasimi? Dalolatnoma tizing bo'ldi. Ochamiz, nimaga oshmayman? Ochaman 975-qarorda dalolatnoma tuzilgan holda ochiladi. Keling. Assalomu alaykum. Hujjatni to'xtatyapti meni, bagajni ochdiyapti. Ha, guvohga kelyapsiz-ku, siz bilishingiz kerak-ku nima uchun guvoh kelayotganingizni. Muammo kerakmi sizga ham? Hozir bu kishi, u kishini olib kelyapti-da, o'zini odamlarini, u kishi xolis odam, u kishi kelyapti-da, men shu yerda turibman-ku deyapti. Ha, semiz kishi. U kishi emas, u xolis odam aka. Aka. Tanımaydı. Asosuz var mı? Asosum var. Ha? Asosum var. Qarab qodimda odam bo'ladimi? Qanday bu yerda yo'q edi? Nima ekan? Nimaga turibdi? Men yerda turib. Xo'p, nimaga bu yerda turibsiz? O'zida turibsiz. Qanday libojada turasiz? Bo'ldi, bormi ishingizni qiling, bemalol aka. Senlamay gapiring, senlamay gapiring, maylimi? Bormi bu yerda?
Senin hürmetin bil. Umma zarar çekiz ama. Komandir, men siz 20 minut kutdim. Tezlashasiz, iltimos, men shoshib turibman. Keling. To'xtatganingizga 20 minut bo'ldi, lekin bu yerdan bu yerga yuribsiz, boshqa mashinani to'xtatayapsiz. Qani? Xolis odamlaringiz ham qani ketib qoldi, komandir, nima qilamiz endi? U kishini chaqirasizmi? O kişi gelmedi. O kişi olsun ki bir katırdı gelmedi. Önceden sorayım, bilmez mi? Kendi önceden sorayım ben. Çakırmadım o kişinin. Böyle, halı sorun toktatın. Vakti olmadı. Vakti olayasın benim, vaktim de olayasın. Ben şaşırmış kedi yapmam. Yüktar kaçışım gerek. Hop, çekişim gerek mi? Hop, halı sorun toktatasın. Ömür, yigirma mı döldü beni toktatkenizge? Geçimine ruhsat o bu şötürsün. Ne bu kişinin gayim bu kişinin ki oluyor yaptı. Ha o yıldım bu biti girdi. Gelin akı. Biz ne hizmet koşarız? Ya siz halısız. Siz. Ben az bagajı kuradı. Siz prosto halısı sıfatı da. Halısı sıfatı da. Halısı sıfatı da. Turası böldü. Ya şaşırt yedim de ben size geçtim. Ya benim az şaşırt yapalım hafı. Yarım saatten beri az işle götürdüm beni. Hop. Hücret deyip oluyor yaptı da hücretler de. Sizi ben karın. Sizi bu nağınızda bırantı. Buron narsa yo'q. Xo'p, qarab turaman uzoqroqda men aytdim. Uzoqroqda qarab tursangiz bo'ldi. Yana bitta sherigingizni chaqiring. Yoningizda tursin bo'ldi. Siz qanaqa? Bu doktorga shoshilyapti, birov mazasi, birov tutdirish kerak. Xo'p, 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 xo'p deyapti. Bularchi? To'g'rimi? Yo'q, bular boshqa. Bular qo'rqatdi, nima deydi? Hech narsa bo'lmadi, ochayotgan. Bular dalolatnomani tuzing bo'ldi. Bo'ldimi? Ha, tuzing dalolatnomani. Ochasizmi? Siz tuzasizmi dalolatnomani? Tuzmasız da açayım yo. Oldu mu? Tuzla diyorum oldu mu? İki tane versen mailime. Tamam da kucaklar. Siz gibi sormayın. Gelip tuzla bir koyun. Ne hakkınız var mı? Siz gibi sormayın. Polis yemez ki bu sizde. Polis yemez ki bu sizde. Larga ruhsa. Tamam da can. Ben size şaşlayayım. Üzül.